ko'chadagi suvoqchalar suvoq qilyapti desam bir qator kommentariy yozib o'tib zo'r qilyapsizlar ekan deb qo'yasizlar. Imkon bo'lsa qo'linglarni kelsa. Suvog'imiz xudo xohlasa Andijon bo'ylab, undan tashqari viloyat bo'ylab короче davom etadi suvog'imiz. Qilaverasizlar. Telefon. Direkt yozinglar, men o'zim javob beraman. Xullas, короче suvoq ishlari bo'lsa, agar suvoq ishlari bor desangiz, javob qaytaraman. Xudo xohlasa. Hozirgi manzilimiz ko'makdagi adresimiz tugay deb qoldi. Mana o'sha tugayda akalar. Men tepa past o'ta go'zal pastdan bitta olib beraman, tepadan bitta olyapman. Ko'rasiz. Shu suvoqlarni biz qildik, bu yerlar bo'lmaydi ekan. Endi xudo xohlasa kuzda qilib beramiz bu yerlarni. Hozirgi kunda hechcha